Assalomu alaykum aziz qashqadaryolik muxlislarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun mana Koson tumanida mehmondamiz. Mana shu tumanda ajoyib ijodiy faoliyat yuritayotgan Sher video studiyasini mana shu YouTube kanali jonli ijro deb nomlanar ekan. Mana shu ijodiy guruhga ijodiy barkamollik tilaymiz. Barcha mana shu kanalni kuzatayotgan muxlislarimiz ushbu kanalda bizni ham jonli ijrodagi qo'shiqlarimizni tinglar ekansizlar. Albatta sizlarga manzur bo'lib mana shu kanalda qo'yiladigan qo'shiqlar yoqayotgan bo'lsa biz ham xursand bo'lamiz. Jumladan Sher studiyasi ham xursand bo'ladi. Har doim YouTube kanali orqali Sher video studiyasidan ajoyib qo'shiqlarni kuzatib boringlar va san'atsevar Koson xalqi har doim mana shu qo'shiqlarni sevib kelgan sizlar jonli qo'shiqlarni ana shu go'zal qo'shiqlarni ushbu kanaldan tinglaylar. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Yaxshi kunlarda ko'rishish nasib aylasin. Rahmat yana bir bor. Yoshlarimizga baxt tilaymiz. Jamshidjon, endi Toshkentdagi joydan kelib Kosonga to'rt tashla aytib ketsak yarashmasdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Abdurashid aka sherdan bo'la. Jamshidjon dadalar keling. Opamiz qanilar? Kelinglar. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat Abdurashid aka. To'yla muborak bo'lsin. Yana bir bor tabriklayman. Kelin demadik qiz sizlarga muborak bo'lsin. Quda tomondagiligi kuyovmas o'g'il bo'lsin ilohim Jamshidjon. Shu farzandlarni rohatini ko'ringlar. Ming rahmat. Mana shunaqangi ajoyib yigit o'stirganlaring uchun avvalo bu hammasi sizlarning mehnatingizlar. Mana shunaqa chiroyli tarbiya va mana shu chiroyli bir bergan darsingizlar. Ta'limingizlar, tarbiyangizlar orqasidan mana Jamshidjon bugun poytaxt shahri azimda o'rnini topgan yigit. Ilohim duoda bo'linglar, bundan keyin ham davomli darajada ishlari rivojlansin. Biz ham ukamiz deb izidan faxrlanib yuraylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz Abdurashid aka bilan opamizni raqsga taklif qilamiz birdaniga. Qolaversa Toshkent shahridan kelgan Jamshidjonni kollektivi MyFi kanalini barcha ijodkorlarni taklif qilamiz. Birgalikda raqs tushamiz. Kelinglar, hozirgi qo'shig'imiz Beshik degan qo'shiq bo'lsin. A? Abdurashid aka, opa, kelasi yil yoshlarimizga Alloh farzand ato qilsin, quchoqda o'g'il bersin, beshik to'yla bo'lsin deb niyat qilamiz. Oh.
I'm not sure.
O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan aziz Ozurxon Rahimovaga o'zicha shukrimiz bildiramiz aziz mehmonlar. Barchangizga oqshom muborak bo'lsin. Mezamizni esa